Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Xudo xohlasa, mana yangi zakazlarimiz tayyor bo'lyapti. Oq shu qora g'ishimiz. Bu shu qora qaymoq rang piramida fasondagi g'ishamiz, kattaroq g'ishamiz. Mana bu Eron g'ishamiz. Bu ham sho'f qora Eron g'ish razmerda chiqadi. Uzunligi 24 ga 6,5 g'ishi buniki. Mana buniki 9 ga 24,5. Shunaqa fasondagi g'ishlarimiz, zakazlarimiz tayyor bo'lyapti. Kimga yoqayotgan bo'lsa, like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar. Xudo xohlasa, vaqtimiz bo'lmayapti. Vaqt bo'lganda qilingan uylarning obyektlarini birma-bir videoga olib chiqarishga harakat qilamiz. Nasib qilsa, u videolarni hamma uylar birma-bir ko'rsatishga harakat qilamiz. Barchalaringizga kattakon rahmat.